ibtido kitobi 1-bob xudo suratida teng qilib yaratilganlar erkak va ayolning yaratilish haqidagi muqaddas kitob hikoyasi olamdagi qadimiy boshqa bitiklar fonida umuman takrorlanmas va noyob ko'rinadi. Unda butparastlikdan yoki qadimiy yaqin sharq politistik dinidan zig'ircha asar ham yo'q. Ibtido kitobining hikoya qilishiga ko'ra, barcha mavjudotni faqat Xudo o'zining kalomi bilan yaratdi. U erkak va ayolni o'zgacha va ajoyib tarzda yaratdi, toki ular uning suratini olib yursinlar va yerdagi uning vakillari bo'lsinlar. Jinslarning tengligi haqidagi Musoning bayonoti o'sha vaqtda juda dadil qadam bo'lgan. Ayol kishi xuddi erkak kabi o'zida Xudoning suratini olib yuradi. Birinchi erkak ilk ayoldan g'oyat xursand bo'ldi. Uni hurmat qildi va sevdi. Ayol erkakning mulki ham emas, uning quli ham bo'lmagan. Ehtimol bu ajoyib, chuqur ma'noga ega va ilohiyot nuqtai nazaridan muhim hisoblangan yozuv parchalari sizga juda yaxshi ma'lum bo'lsa kerak. Shunday bo'lsa-da, ibtido kitobining 1-bobidan olingan quyidagi parchalarni diqqat bilan o'qishni va undagi ma'nolarni obdon o'ylab ko'rishingizni iltimos qilaman. Yana Xudo o'z suratimizga ko'ra o'zimizga o'xshash odamni yarataylik. U dengizdagi baliqlar, ko'k yuzidagi parrandalar, chorvalar, ha, butun yer yuzi va yerda harakat qiluvchi barcha mahluqot ustidan hokimlik qilsin, dedi. Shunday qilib, Xudo odamni o'z suratida, ilohiy suratda yaratdi. Ularni erkak va xotin qilib yaratdi. Xudo odamlarni muborak qilib, ularga barakali bo'linglar, ko'payinglar, yer yuzini to'lg'azib, tobe qilinglar. Dengizdagi baliqlar, ko'k yuzidagi parrandalar hamda yer yuzida harakatlanuvchi barcha hayvonlar ustidan hokim bo'linglar, dedi. Quyidagi holatlarga e'tibor bering. Xudo odamlarni erkak va ayol qilib yaratdi. Xudo ikki shaxsni aniq jinsiy farqlarga ega ayol va erkakni yaratdi. Xudo bu farqlarni o'rnatdi va ularni muborak deb atadi. Xudo alohida bir-biridan mustaqil bo'lgan erkak va ayol ko'rinishini yaratishni xohlamagan. Ya'ni u faqat o'ziga o'xshagan ayollarni dunyoga keltiradigan ayolni yaratib qo'yishi mumkin edi. Shunda Xudo erkakni yaratishini ham keragi yo'q edi. Biroq odamlarni turli jinsda yaratib, Xudo o'zgacha bir maqsadlarini ko'zlagan. Avvalambor, Xudo odamlarga ular tegishli bo'lgan uning o'zaro munosabatiga xos ruhiy haqiqatni ochib berishni xohlaydi. Birinchi navbatda ikki jins vakillari erkak va ayolning nikohi tufayli ikkisi bir tana bo'ladi. Hech kim hech vaqt o'z tanasini yomon ko'rmagan. Aksincha, uni oziqlantirib, parvarish qiladi. Masih ham o'z ummatini xuddi shunday oziqlantirib, parvarish qiladi. Biz Masih tanasining a'zolarimiz. Tavrotda kishi ota-onasini qoldirib, o'z xotiniga yopishib qoladi va ikkovi bir tan bo'ladi deb yozilgan. Bu sir buyuk va men buni Masih hamda iymonlilar jamoatiga o'xshatib aytayapman. Ikkala jins a'zolari o'zlarida Xudo suratini olib yurishlarining fakti ular shaxs sifatida teng ekanliklarini va bir xil fazilatlarga ega ekanliklarini isbotlaydi. Erkakni va ayolni Xudo o'z suratida yaratdi. Xudo o'z suratida va o'ziga o'xshatib ham erkakni ham ayolni yaratdi. Ikkala jins vakillari tanho va haqiqiy Xudo suratining sohibidirlar. Ularning yuzlarida ulug'vorlik, abadiylik va qadr-qimmat aks etib turibdi. Ular hukm qilishga da'vat etilgan hayvonlarga o'xshaydilar. Ikkala jins a'zolari o'zlarida
Xudo suratini olib yurishlarining ular shaxs sifatida teng ekanliklarini va bir xil fazilatlarga ega ekanliklarini isbotlaydi. Ikkala shaxs ham Xudoning irodasini bajarish uchun kerak va barobar muhim. Xudo erkakka amr etgani singari ayolga ham ko'payishga va yerni boshqarishga amr etgan. Xudo erkak va ayolga hokimiyat tojini berdi. Xudo ularga barakali bo'lib ko'payishni, yer yuzini to'lg'azib tobe qilishni amr etdi. Bu amrga binoan erkaklar va ayollar teng ravishda o'zlarida Xudoning suratini olib yuradilar. Shuning uchun ular yer yuzini tobe qiladilar va o'zlariga o'xshagan Xudoning suratini olib yuruvchi boshqa odamlarni dunyoga keltirishadi. Iymonsiz odamlar bu dunyo ularga tegishli deb o'ylashadi. Biroq Xudo dunyo uniki ekanligini ta'kidlaydi. Odamlar uning tanasining bir qismi singari u erkak va ayolni yaratdi. Uning inoyatiga ko'ra odamlar barakali bo'lib ko'payishadi va yerni o'zlariga tobe qiladilar. Xudo butun insoniyatni odam degan bir so'z bilan nomladi. 26-chi oyatda shunday deyilgan: O'z suratimizga ko'ra o'zimizga o'xshash odamlarni yarataylik. Odam so'zi bu yerda odamzod yoki insoniyat ma'nosida qo'llangan. Ushbu vaziyatda bu so'z jamlik ma'nosida qo'llangan. Bu yerda ayollar ham, erkaklar ham, ya'ni butun insoniyat nazarda tutiladi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, Xudo insoniyatni bir so'z bilan, original tilda kuchli erkak zotini anglatuvchi so'z bilan atagan. Ibtido kitobida bu haqda shunday deyilgan: Bu odamning nasl nasabidir. Xudo odamni yaratgan kunida unga ilohiy surat berdi. U odamlarni erkak va xotin qilib yaratdi. Ularni yaratgan kunining o'zidayoq muborak qilib ularga odamzod nomini berdi. Xudo yaratilgan inson zotini xotin so'zi bilan atamadi. Ayolni o'zimizni suratimizda yarataylik deb aytmadi. U shuningdek bandalarni o'z suratimizda yarataylik demadi. Odamni yarataylik dedi. Raymond Ortlundning ta'kidlashicha, Xudovand butun insoniyatni odam deb atab, erkaklarning